Hurmatli kuzatuvchilarimiz, biz bugun yana qora головка набор larimizni ko'rsatamiz. Bugungi набор larimiz mana bunaqa, 26 ta ichida predmeti bor. Bundan tashqari, bu головка miz afzallik tomoni многогранник va ya'ni 12 qirali bo'lib, ударный, каленый, sifati judayam zo'r, garantiyasi bor. Bu razmeri 21 dan boshlab 65 gacha. 21 dan boshlab to 50 gacha bo'lgan головка 3-4 dyumga mo'ljallangan. Qolgan 55, 60, 65 головка lar 1 dyumga mo'ljallangan. Buni насадка lari mana bunaqa turishga qo'yib, bu yoqqa yuradigan воротник qo'shib berilgan. Mana bu переходники 3-4 dan 1 dyumga, mana bu головка larni ishlatish uchun mana bu o'zini удлинители va uzun bunaqa ruchka qo'shib berilgan qattiqroq нагрузка lar uchun. Buni трещотка si mana bunaqa kalta bo'lib, xohlasangiz mana bu Г-образный ham kichkina qo'shib berilgan. Xohlasangiz buni tiqib, неудобный joylarga ishlatish uchun, xohlasangiz mana buni ustini qo'yib ishlatsangiz ham bo'ladi, chiqib ketmaydi. Mana bu шарик стопор uchun qo'yilgan. Sifati juda ham a'lo. Kimga kerak bo'lsa, bu набор larimiz hamma do'konlarimizda mavjud, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Bu hali hammasi emas, bizni kuzatishni davom eting.